Yaqinqi yillardan buyon Sharq Turkistondagi jazo lagerlari bilan birga assimilyatsiya va majburiy emgak siyosati qattiq yo'lga qo'yildi. Xitoy hokimiyati lager sirtidagi kishilarni ro'yi va jismoniy besimga uchirtib, ularni xalq orasida hashar deb ataladigan jismoniy xizmat qilishga majburladi. 2023 yılı 2. ayının 28. günü Xitay ictimai aloqa to'rida tarqalgan sinalg'u ko'rinishida bir turkum yosh va o'rta yoshlik Uyg'ur ayollarining Sharq Turkistonning ma'lum yezisida og'ir jismoniy emgak qilishga majbur bo'lganligi ko'rsatilgan. Merkezi İstanbul'a joylashgan xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi hay'ati bir haftadan buyon davomlashayotgan Malayziya ziyorati jarayonida Malayziyadagi har qaysi siyosiy partiya va ommaviy tashkilotlar bilan ko'rishib, diplomatik munosabatlarni jiddiy kengaytirish natijasida Sharq Turkiston da'vosi uchun tarixiy bir qadam tashlangan. Tashkilotlar birligining ko'rsatgan tirishchanliklari natijasida Uyg'ur Malayziya munosabati tashkiloti rasmiy qurilgan bo'lib, 3 mart Malayziya poytaxti Kuala Lumpurda mazkur tashkilotning ochilish marosimi o'tkazilgan. Ochilish marosimiga Malayziyadagi ommaviy tashkilotlar, olimlar, akademiklar, axborot vakillari, hukumat vakillari, parlament a'zolari va siyosiy partiya vakillari ishtirok qilgan. Xitoy mamlakatli xalq qurultiyi ijroiya hay'atining bayonotchisi Wang Chao Xitoy murakkab bexatarlik xirisiga taqobil turish va cho'ng davlatning va'dasini o'rindashning ehtiyojiga asosan mudofaa xamchotini oshirdi dedi. Wang Chao yana mundaq dedi: Mudofaa chiqimining eshishi ham murakkab bexatarlik xirisiga taqobil turishning ehtiyoji, ham cho'ng davlatning va'dasini o'rindashning ehtiyoji bilan munosabatlik. Türkiye raisi Recep Tayyip Erdoğan'ның imzası bilan Hükümet gazetida 2023 yılı 4 mart e'lon qilingan qarorga asosan Türkiye'nin Xitoy Xalq Cumhuriyetida turishliq bosh elchisi Abduqodir Emin Önen markazga qaytirib kelingan bo'lib, konsul ishlari bosh direktori İsmail Hakkı Musa Türkiye'nin Xitoyda turishliq bosh elchiligiga tayinlangan. Ma'lum bo'lishicha, Tashqi ishlar ministrligida turli vazifalarni o'tagan Musa 2016 yılı 11 noyabrdan 2021 yılı 13 martgacha Türkiye'nin Parijda turishliq bosh elchisi bo'lgan. Keyincha konsul ishlari bosh direktori bo'lgan. Xitoy Savdo ministrligining bayonotchisi Xitoy Amerikaning davlat bexatarligini umumlashtirish va eksport kontrolligini qalayimqon ishlatish harakatiga qat'iy qarshi turdi dedi va Amerikaning Xitoy korxonalariga o'rinsiz besimni to'xtatishga chaqirdi. Egilinishcha bu bayonot juma kuni Amerikaning necha o'nlagan Xitoy organlarini eksport kontrol tizimligiga kirgizish harakati to'g'risidagi savoliga javoban o'tirg'i qo'yilgan. Janubiy Xitoy dengizida Filippin kontrolligidagi Tito Arli atrofida Xitoyning harbiy paraxoti, dengiz qirg'iqi muhofazat paraxoti va nurg'un fuqarolar paraxotining bayqalganligi e'lon qilindi. Filippin prezidenti Ferdinand Marcos oldingi oyda Xitoyning Filippinda turishliq bosh elchisini chaqirtib, Janubiy dengizdagi faoliyatining qitim soni va kuchayishidan ogohlantirgan edi.